yaşashimiz uchun eng zarur narsalarni shu savatchaga joylaymiz. Bizga nimalar kerak bo'ladi? Misol uchun non, suv, men uchun sut, go'sht va sabzavotlardan kartoshka. Ish qilib, pensiyangiz xarid qilishga yetarmikin? Aynan mana shunday holatlarni oldini olish maqsadida Xalq demokratik partiyasi iste'mol savatchasini joriy etish taklifini ilgari surmoqda. Bu orqali pensionerlarimiz, talabalarimiz, kam maosh oluvchilarimiz, qo'yinki xalqimizni barcha qatlam vakillarining yashash sharoitlari yanada mustahkamlashadi. Bu barchamiz uchun ahamiyatli albatta. Unda dadasi saylovda xalq dardini o'ylayotgan Xalq demokratik partiyasi ko'rsatayotgan nomzodga ovoz beraman. Birgalikda ovoz beramiz. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasidan ko'rsatilgan nomzodlar uchun ovoz bering.